Ketotun. E bolle, X2'ye kızıkadigan olle bo mu? Davay, karoçi X2'ye kızıkadigan okelege bitta tako yapzor. Bizani YouTube kanalimizga podpisasi tashab qo'yishingizdan chiqmasin. Like'larni ham bosib turinglar bolle. Kommentni jinsdan qoldiramiz. Qaranglar bolle. Ko'rayotgan bo'lsangiz 20 X2 bu yerda bo'lsa 80 X2 de. İkkalasini solishtiramiz. İkkalasini obzor qilib beraman de. Qaysi biri yoqqanligini kommentariyada aniqlaysizlar. 1 deb yozsanglar buni tanlagan bo'lasiz. 2 deb yozgan bo'lsanglar buni tanlagan bo'lasiz. Xo'p. Bu X2 da oldilari tuning qilingan ko'rayotgan bo'lsanglar. Vasha takoy chiqqan deb bo'ldi. Mana buni ota ilonlar ha. Bolamning ishigini ko'rasanmi? Vasha jinni de, vasha jinni. Salonni ko'rasam, salonni. Qani hop. Vau, vasha. Salonni bitta ko'ringlar. Salonlar ham vasha gap bo'lishi mumkin emas. Mashinaga tit berib yasatilganda. Diskalarni qaranglar, diskalarni ko'rasanmi? Infinity Taco diski. Qarochi bu mashina sotiladi. Men orqa bagajni ko'rasam, qaranglar. Bagaj o'zi yopiladi, o'z ko'rasiz. Taco lo'x ekan, qaranglar. Nima deyapti? Endi ochamiz, qaranglar. Bagaj menga vasi yo'qdi lekin. Va, turishini qaranglar. Orqalarini qaranglar, gulishitildi, bolalar. Apparaturalar ham yig'ilgan, sabuferlar qo'yilgan. Mashina haqiqatdan zo'r. Lekin gap bor shu kimas. Endi bolalar. Bu X2 ni azorni qildi, endi bo'lsa ikkinchi X2mizni aniqlaymiz. Oldilarini ko'rsam tuning qilingan, qaranglar. Mana buni ko'rasanmi? Spoilerlarni qaranglar. Vasha gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bo'ldi mana bu. Saru linalarini e'tibor beringlar, ko'p joylarda bor. Mana bu diskasini qaranglar, diskalarini. Lekin diskasi menga vasha yoqdi, qaranglar. Va, bora qani. Qo'ndi xidiga otib oldi. Qarochida qaranglar. Mashina tako lo'xki. Ichlarida saru linalari bor, qaranglar. Nima deyapti? Jinnimi? X2 ga qiziqadigan akalarimizni mana sizlarga zo'r maslahat. Tomlari panorama qilingan. Lekin mana bu linalarni ko'rasizmi? Bolalar, bu X2 da ikkita eshik ochilsa, bu X2 da ko'rasizmi? Avvalni qilingan bolalar. Ha, bu ko'pchilik X2lar ham qila olmaydigan narsani qilgan akalarimiz. Orqa spoilerni qaranglar buni. Vay vay vay, gap bo'lishi mumkin emas, bu qaranglar linalari. AMG gurishitildi. Saru linalari vashi bor, gapiryaptida. Lekin bu X2 ham zo'rda, menga yoqyapti. To'g'ri desam, ikkalasi ham yoqyapti-da. Agar bo'ldi, sizlarga qaysi biri yoqdi? Ikkalasini tanlasangiz, uchta deb yozinglar. Bir deb bunga yozasiz. Ketib bunga yozasiz bolalar. Qarichi video tugatamiz. Hammalarga gap tushing, xayr.